Keyingi hozirgi ishimiz bu dinamometriya deb atalib, muskul kuchini aniqlash ishi hisoblanadi. Maxsus dinamometr bo'lib, mana bu oddiy qo'lda aniqlanadigan dinamometr. Yana ikkinchi bir turi bor, stanovoy deb ataladi. Biz hozir shu sizlar bilan birga qo'l dinamometri orqali ishlarni qilib ko'rsataman men sizlarga. Tekshiruvchi o'ng qo'l yoki chap qo'lda bilak muskullari kuchini aniqlash uchun o'tkir burchak ostida dinamometr musulini ushlab maksimal holatda bosadi va ko'rsatkichni bu narsani 2 marotaba takrorlab turib u maksimal kuchi aniqlanadi. Demak, bu narsani biz har ikkala qo'lda alohida-alohida aniqlab ko'rsatishimiz mumkin. Ko'rsatkichlar o'ng qo'lda aniqlaganda 60 ni tashkil qildi, chap qo'lda 50 ni tashkil qildi. Endi bunda biz kelinchalik esa bu ishni mohiyatida ishchilik qobiliyatini aniqlash uchun tekshiruvchi odam 5 har 5 sekundda bir marotaba mana shu bitta qo'l orqali 45 gradusli burchak ostida olib 10 marotaba bu ko'rsatkichni takrorlab ko'radi. Mana boshlaymiz. Ko'rsatkich demak 50 ni tashkil qildi. Keyingisini takrorlaymiz. İkincisi ham 50 ile tashkil qildi. Sekretarimiz yozib borish kerak buni. Mana uchinchisidan boshlab pasayishni boshladi. 48 ile tashkil qildi. To'rtinchisi ham 48 ile tashkil qildi. Beshinchisi 45 ga teng. Altıncısı 45. Yani asla sekin işçilik kabiliyatı pasayı oraya yaptı. Özellikle ruh böyle yaptılar. 40 katayım buldu. Yedinci sıkan 40 katayım buldu. Sekizinci maratı bu. 38. Dokuzuncusu 38. 10'uncusu 35'ini tashkil qildi. Demak bunu maxsus laboratoriya daftarlaridagi bu formulaga qo'yib, demak avvaliga hammasini umumiy qo'shib turib, takrorlashlar soniga bo'lganda o'rtachasi kelib chiqadi. Undan so'ng esa ishchilik qobiliyatini pasayishdi maxsus formulada S muskulining ishchilik qobiliyatini pasayishi F1 boshlang'ich ko'rsatkich, keyin F minimal eng kichik ko'rsatkichni va eng yuqori ko'rsatkichni aniqlab formulaga qo'yib, ishchilik demak qobiliyatini aniqlab topamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.